Qancha qarasan, mana bunisiga nima ham derdik? Birovning haqqini yeb yemadim desa, mana bunisiga nima ham derdik? Birovning haqqini yeb yemadim desa. Mol dunyo ko'r qilib farzand ko'zini, gohida o'qlamas ichgan tuzini. Unga farqi yo'qdir og'amigini, o'tkinchi boylik deb qo'yar ko'zini. 100 yillik qo'shnilar talashar yerni, ba'zi bir ayollar mensimas erni. Yurt burish kimsalar vahshiylikdagi, ortda qoldiradi arslon sher. Yurt burish kimsalar vahshiylikdagi, ortda qoldiradi arslon sher. Chetda g'anim bilar odam odam, boylik deb qul qilar odam odam. Arzimas pulni deb do'stin qaqshatib, o'ylamasdan bosar odam qadam. Arzimas pulni deb do'stin qaqshatib, o'ylamasdan bosar odam qadam. Aslida dunyoning necha kunligin yolg'iz Olloh bilar, necha turligin biz ojiz bandalar bilamiz xolos. Kiyim kechaklarning necha turligin biz ojiz bandalar bilamiz xolos. Kiyim kechaklarning necha pulligin. Bas, gunoh ishlarni tashla, ey inson, eng ezgu ishlarni boshla, ey inson. Yaratganga shukrona aytib yashagin, ertaga topilmas bundayin imkon. Yaratganga shukrona aytib yashagin, ertaga topilmas bundayin imkon. Ko'plardan eshitdim, bu ertak emas. Rahmat.